Agar videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlarni ham zalyotinglarni moshni qiladigan, salkam VPN ga chiqib ketadigan zalyot qilishni o'rgataman. Xullas, настройкаga kiramiz, keyin продвинутое управление degan joyiga bosamiz. Pastroqqa tushsak, mana третье лицо degan narsa bu, mana shuni 80 ga qo'yib qo'yinglar. Pastidagi первое лицоni esa 90 ga qo'yib qo'yinglar. Mana bu чувствительность срывка degan narsa bor, mana shuni esa 80 qilib qo'yganlaringiz yaxshi. Помощь прицелini aytib o'tirishim shart emas, уже hamma aytib bo'ldi. Mana bu yerda rivok отключает режим укрытия degan narsa bor, shuni ham o'chirib qo'yinglar. Endi esa zvuk joyiga o'tamiz. Zvukdan mana bu оружие degan joyini 80 ga tushirib qo'yamiz. Va oxirgi eng muhim narsa bu управлениеga kirib, joystikda 140 dan baland, 160 dan past shu oralig'ida qo'yishinglar kerak. Agar men aytgan narsalarni hammasini to'g'ri bajarsanglar, ishoninglar, zalyotlaringiz вообще мощный bo'ladi. Agar o'zgarish sezmasanglar, zalyotlaringiz battar yomon tarafga o'zgarib ketadigan bo'lsa, kommentga kirib xohlagan gaplaringizni aytib, so'kib ketishinglar mumkin. Obuna bo'lib qo'ysanglar, keyingi safar to'g'ri chust terishni o'rgataman.